Yo orqaroqqa qo'yaman. Lekin shuni прикол ki, orqaroqqa qo'ysam, yonimdagi обязательно, misol uchun, sekin orqaga yuradiganlari bor. Bundoq tengma-teng bo'ladi bunaqa. Keyinchalik kamera bilan qaraydi senga, bundoq qilib kamera bilan. "Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz, sizmisiz?" Kamera bilan gaplashadi jalab anaqasiga. Agar so'rashmay ko'rgin, shu bilan so'rashmay ko'rgin, video qilib o'ziga qo'yib, "Ana гандон kibr ekan. Man salom berdim, salomimga alik bermadi." O, bu, блядь, man bu bloger bachcha ham, man bu sportsmen bachcha ham, bu ham odam. Bo'lishi mumkin, havo chiqaraman deb kayfiyati buzilgan bo'lishi mumkin. Xotini bilan, eri bilan emotsional holat, kun tartibi, tun tartibi, sparingda удар o'tkazib yuboradi, jag'i sinadi, ko'ti og'riydi jalab. Misol uchun-da, mashg'ulotlar, travma, восстановление, не восстановление, qorni och, qorni to'q. Ana qara. Haqiqatni gapirsang, kayfmisiz deydi.